Marjon kene, kirlarimni yuvdingizmi? Mani ismim Maftuna-ku. E, akam oladigan qizlar bo'lardi Marjona degan. Eslavoribman. Pok yursang poklovchilik deyishardi. Akam shuncha yurib, sizdek pokizaga uchradilar. Akiz qasam ichgandilar-ku. Akam ham aytadur, ham qaytadur. Akam, akamjon. Hammasini uy manzillari bilan aytasiz. 96 varot o'lmagan bo'lsa, olib chiqing, yozamiz. Поехали. Man to'g'risi vijdonim qiynalyapti, joni jigarim akam. 2 hafta sizniki bo'ladi. Madi, 97-yil, массажистка. Lobar degan qizni guldek hayotini akam barbod qilganlar. Nima? E, bu gapiraveradi, jim, jim. Hali bilmaydilarmi akam fotihalari qaytganini? O'tgan ishga salovat, uydan ketadi halovat. Kelmay o'zingizni bosing. O'char, kelasi iflos. So'yaman. Hozir 5 minutda kelarkanlar. O'ldiraman, iflos. Aka yemoqni qusmog'i bor, o'ylab qadam bosish kerak edi. Akam, qaranglar.